Ra'no. Ra'no? Ra'no? Yana uni o'ylab o'tiribsizmi? Kim o'ylasin, seni o'ylasinmi? Axir necha marta aytdim sizga, Ra'no. Endi u yo'q. Unuting uni. O'chir ovozingni. O'chir. Seni o'zing yo'qsan. Unutish oson deb o'ylaysizmi? Tushuning, Jasur qaytib kelmaydi. Suratini birga olib yurishni bas qiling endi. Bo'ldi. Nima, seni suratingni olib yursinmi? Ha, aytgancha. Mana bu sovg'a sizga. Ataylab siz uchun oldim. Ichida nima bor? Qurbaqa bor ichida. Ochsangiz ko'rasiz. Oling. Ra'no, olmaydi u sovg'ani. To'g'rimi, Ra'no? Olmaysan-u, ha?